yapmazlık gerek. Gelin taraftan hiç deme kütmeyin. Uşanda hali yetken yapımız uşanda ve koruz bulan. Uşanda ne diyeyim? Yapayız otkür bulan. Uşanda ayvalizi aldıdan ne yerde ibrah turas. O Allah'ın kanunu. Allah'ın kanunu. Erkek kişi ailede pul tapış gerek. Ve erkek kişi ailede sarplediyor erkek kişi buluş gerek. Uşanda aile zor bulan. Yani şu Allah'ın kalıbı. Şu kalıp kötüsü aile zor bulur. Ayol kişi sizge maliyevi karam buluş gerek. Ayol kişi sizge maliyevi karam buluş gerek. Bu ne demek yani? Dadası köyle abiler miyim ben ya? Mahramı birer miyim? Az yine pul zararlı birer miyim? Dıp maliyevi erkek kişiye karam bulup durursa bu ayette gibi bu. Kur'an'da ki yani bu. Kur'an'da doğru bunu akılıp kime yani? Lekin Kur'an'da manası şuna kadar. Siz erkek kişi bulup zor pul topin, yaxshi hunar egallang, yaxshi joriyada o'qing. Uyda, oilada pul topadigan erkak kishi bo'lsa, o'shanda ayol kishi moliyaviy qaram bo'ladi. O'shanda siz bir erkakka paydamroq bo'ladi ayol kishi. Javobim berib, ertaga ko'chaga olib chiqib qo'ysa nima qilaman deydi. Zo'r yedirayotgan bo'lsa, zo'r ichirayotgan bo'lsa, zo'r uylar olib bergan bo'lsa, zo'r sharoit qilib bergan bo'lsa, zo'r oshxona qilib bergan, kuxonni qilib bergan, kir mashinam bor. Yana nima? Hamma yo'q bor, sharoit zo'r. Qishda uyni issiq qilib qo'ygan, oshxonani issiq qilib qo'ygan. Bundan zo'r el bormi? Makka bishoray deydi keyin ayol kishi. Hozir aytganini qilmay jahlini chiqarsam, ko'cha haydab olsa, qatim topaman buni erda deyish kerak. O'shanda oila mustahkam bo'ladi. O'shanda ayol kishi sizga gap qaytarmaydi. O'shanda ayol kishi sizni yaxshi ko'radi. Agar ayol kishi topsin-da uyda. Siz ishlamay, yo ishlasangiz manaroq. Ayolingiz ishlab sizdan ko'proq pul topib tursa, kimda o'tirib erkak kishi nima kerak o'zi deydi. To'g'risida. Zamonaviy ayol erkakdan ko'p pul topishi mumkin deydi. Ko'rdingizmi? Allohni qolipi buzildi, o'shunaqa fikrlashni boshlaydi. Alloh taolo bekorga mahrni joriy qilmagan, bekorga nafaqani joriy qilmagan. Mana Niso surasida Alloh aytayapti. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Hop, oyatda boshi shoshilganda esa kelmay qoladi. Estağfirullah billah ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu man. Erkaklarni deyapman, erkak zotini, erkak jinsini va ayollarga ustun qildim. Ayollarni ustiga boshliq qildim. Nima sababdan? Sababi bu birinchidan mani o'zimi irodam deyapti. Men afzal qildim. Ikkinchidan va bima anfaqu. Erkak kishi cho'ntagidan pul chiqarib ayoliga nafaqa qilayotgani uchun ko'rayapsizmi? Erkak kishi ustunligi qachon bo'ladi? Alloh sizni meni erkak qilib yaratdi, bo'ldi shu. Birinchidan ustun qildi degan. Xudo o'zini demak o'sha fazlini berdi sizga meni erkak qilib yaratdi. Endi biz ag'ini olib ketaylik. Ya'ni yaxshi pul topib, nafaqa qilib, ayolimizni o'zimizga moliyaviy qaram qilib olishimiz kerak. Sizni qo'lingizga qarab tursin. Ayol kishiga yarashadi bu. Ayol kishiga kerak bo'lsa, rohat beradi. Ayol kishini oldiga 100 ming qo'ying, mana bitta. Yani tajribada. Ayol kishini yoniga 100 ming qo'ying, sumkasida 1 million tursin o'zini puli. Qaysi birini ishlatasan? Qaysi birini ishlatsang maza qilasan? O'zingni 1 million pulingnimi yoki ering bergan 100 mingnimi deyinda mana endi uylanib erim bergan pul boshqachada baribir dey. Maza qilib ishlataman erim bergan pul baraka bor dey. Alloh ayol kishining tabiatiga shuni o'zi joylab qo'ygan. Erini pulini ishlatsa maza qiladi. O'zini pulini ishlatsa unchalik maza qilmaydi. Kayf qiladi erini pullarini nima deydi? Ishlatsa maza qiladi. Kayf qiladi, rostdan. Sekin-sekin bilasizlar, qora kam o'shanda to'g'ratgan ekan. 1 million berib chiqarib yuboringda qaytadir borib kelsin-da. 500 ming ishlat. Yarmini ishlatding. Yerga qarab kirib keladi. Bitta narsa ko'rib qoldim. Olib 1 million hammasi ishlab ketdi. Yana 500 ming qarz olib qoldim. Bering dadasi.
Nima ayol kishiga erini pulini ishlatish mazza qiladi. Yoqimlik. O'shanda sizni yaxshi ko'radi. Erim zo'rda deydi, zo'r pul beradi. Yo'q, bu bor narsa bu. Bor narsa. Bu demak nima qilishimiz kerak? Bekorga shariat o'y, yosh yigit o'qi, hunar ol, harakatingni qil deb bekorga shariat aytmayapti. Ertaga oilani boshqarishda birinchi nimaga chiqib qoladi bu narsa. To'g'ri, endi bu qoraka endi pul birinchi o'rinda, bas u oilada deyishlaringiz mumkin. Birinchi o'rinda muhabbat, birinchi o'rinda ishonch, birinchi o'rinda sevgi, mana bu yigitimiz aytayapti. Sevgi mavzusini bir ochmasalaymi o'yla. To'g'ri, lekin aylanib o'rgilib oila bo'lgandan keyin moliyaviy nimaga taqaladi. Xulosa nima? Xulosa shuki, shu yerda o'tirgan yigitlar. Mana uylangiz bormi yo uylanganmisiz, harakatingizni qiling, o'qing, oliy ma'lumotli bo'ling, yaxshi hunar egallang. Usta bo'lsangiz ham zo'r usta bo'ling, shopir bo'lsangiz ham zo'r shopir bo'ling. Kliyentlaringiz o'chirib tursin. Qilayotgan kasbingizni sidqidillik bilan qiling. Yaxshi yaxshi kasblarni doktor bo'linglar mana. Chunki nimaga ertaga o'sha oila, bola chaqa, u hayotda u zarbalari ko'p. Har bir qadam, har bir holat sinov, bardosh, sabrga borib taqalib bo'ladi.